Toyota-ku. Bu Toyota Prado'ning 250 talik eng oxirgi ishlab chiqarilgan kuzovi. Mana shu bundan keyin Toyota Prado'ning yangi kuzovi yo'q menimcha. Hop, shishkalar narxi yangi degani bosvorsiz bo'ladi. 3900 atigi probeg. Dizaynini qara, takoy klassika shedevr deydi. O'sha klassika modellardan ilhomlanib ishlab chiqarilgan. Off-road yo'llarga ham, shahar yo'llariga ham birdek maza qilib oqib yuraveradi. Juda ham ishonchli mashina, bilasiz-ku, 2 motor, turbina motor, benzin rasxodi juda ham kam. Mashina absolutni yengidi. Rejimlarni qara, to'rtta balon tortadigan rejimlar ham bor. Bar, orqani o'chirib qo'yadigan, o'rtani o'chirib qo'yadigan. Xullas, head-up display, JBL akustika sistema, panorama juda ham sifatli. Haqiqiy Yapon brendi va Yaponiyada ishlab chiqarilgan mashina. Da, bular Yaponka, buni Xitoyda chiqmaydi bular. Bilasizmi, 90 mingli edi mana shu mashina. Menimcha haligacha